Xonaki itlar va yirtqich bo'rilarning kelib chiqish tarixi bir-biriga o'ta chambarchas bog'liq ekanligini barchamiz juda yaxshi bilamiz. Bir-biriga o'ta yaqin qarindosh bo'lishiga qaramasdan, bu ikki hayvonlar haqiqiy qonli dushmanlar ham hisoblanadi. Shu sababdan ham qonxo'r bo'rilar yo'lida uchragan har qanday itni, xoh u bo'ri bosar bo'lsin yoki kichikroq it zoti, hech qanaqangi shafqatsiz uni o'ldirishga harakat qilishadi. Ba'zida hattoki bu qo'rquv bilmas yirtqichlar itlar o'zi yashaydigan xonadonlarga ham bostirib kelib, bechora qo'riqchilarni o'ldirib, ularni o'lja tariqasida o'zlari bilan olib ham ketishadi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Ayni daqiqalarda ko'rayotganingiz hammaga qiziq kanali va bugungi videoroligimizda tungi kameralarga tasvirga tushib qolgan yirtqich bo'rilarning itlarga hujum qilgan videolavhalaridan eng saralarini sizning e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Videoroligimiz hamda kanalimiz rivoji uchun o'z do'stona laykingizni ayamasligingizni sizlardan so'rab, biz bugungi videorolikni ham boshladik. Hozirgi kunda yer yuzidagi yovvoyi tabiatda eng ko'p tarqalgan yirtqichlar bu aynan bo'rilar bo'lib, o'zining tabiatan o'ta chidamliligi va ayyorligi bilan bu yirtqichlar tabiatning har qanday sharoitiga juda oson ko'nikib keta olishadi. Bo'rilar tabiatan jamoa bo'lib yashovchi yirtqichlar bo'lganligi uchun odatda bu yirtqichlar o'ljasiga to'da bo'lib hujum qilishadi. O'zlarining bir necha bo'rilardan tashkil topgan ulkan oilasini doimo qornini to'yg'azish uchun yovvoyi tabiatda o'lja topish qiyin bo'lgan vaqtlarda yoki qishning izg'irinli qahratonli kunlarida yirtqichlar insonlar yashaydigan hududga va ularning uy hayvonlariga hujum qilishga majbur bo'lishadi. O'z-o'zidan kelib chiqadiki, insonlar uchun bir necha ming yillardan beri sodiq qo'riqchi vazifasini bajarib kelgan bechora itlar bo'rilarning qilgan hujumlaridan ko'proq talofat ko'rishadi. Hozirda o'zingiz ko'rayotganingiz video lavhada ham 6 ta och bo'ri insonlar yashaydigan hududga hujum qildi. Ushbu hudud himoyasini o'z gardaniga olgan 2 ta anchagina ulkan it esa bu yirtqichlarning hujumining qurboniga aylandi. Navbatdagi video lavhada ham bir necha och bo'rilardan tashkil topgan yirtqichlar to'dasi qo'riqchi sifatida darvoza yonida bog'lab qo'yilgan ikkita qo'riqchi itning bittasiga shafqatsiz hujum qilishdi. Bo'rilarning o'ta ulkanligi va ularning son jihatidan ham juda ko'pligidan bechora qo'riqchi itni o'zi bog'langan zanjirida tilka pora qilayotganini ko'rib turibsiz. Qonxo'r yirtqichlarning anchagina uzoq davom etgan qiynoqlaridan so'ng itni bog'lab qo'yilgan zanjir ham bunga bardosh bermasdan uzilib ketdi va bo'rilar to'dasi hech qanday qiyinchiliksiz o'ljasini olib ketishga muvaffaq bo'lishdi. Ushbu video lavhaga ham diqqat bilan e'tibor bersangiz, hovlida zanjirband qilib qo'yilgan qo'riqchi itga yirtqich bo'ri hujum qildi. It ham tabiatan anchagina ulkan bo'lib, balki uning bitta bo'riga bemalol kuchi yetishi mumkin edi. Lekin afsuski, bo'rining ikkinchi sherigi kelganidan keyin bechora qo'riqchi itga hech qanaqangi imkoniyat qolmadi. Beshafqat yirtqichlar insonlarning haqiqiy do'sti qo'riqchi bechora itni qanaqangi tilkapora qilayotganini esa o'zingiz ko'rib guvohi bo'layapsiz. Bu
Balki bu bechora itni insonlar zanjirband etishmaganida u yirtqichlardan qochib qolishi yoki o'zini himoya qilish uchun imkoniyati biroz ko'proq bo'lar edi. Dala dashtlarda bo'rilar yashaydigan hududlarda yashaydigan insonlar o'zlarining haqiqiy do'stlari himoyachi itlarini zanjirband qilib qo'yishmasa, bu anchagina maqsadga muvofiq bo'lar edi bizningcha. Aziz do'stim, bu haqida sizning fikringiz qanday? Iltimos, buni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Zora ushbu videorolikdan ko'rib, dala dashtlarda bo'rilar hujum qiladigan hududlarda yashaydigan insonlar o'z itlarini zanjirband etishdan voz kechishsa. Ushbu videolavhadagi qo'riqchi itni esa yirtqichlar o'ldirishgan bo'lsa ham, uning zanjiri shu qadar baquvvat ediki, ikki yirtqich baravariga urunsa ham hech qanaqasiga itni zanjirini uzib uni olib ketishga kuchlari yetmayotganini ko'rib turibmiz. Ko'rib turganingiz bu videolavhada esa anchagina ulkan itga bu safar yolg'iz bo'ri hujum qildi. It ham tabiatan anchagina ulkan bo'lsa-da, lekin yirtqich bo'ri unga o'ta mohirona hujum qilayotganini o'zingiz ko'rib turibsiz. Yolg'iz yirtqichga qarshi ulkanlikda undan kam bo'lmasa ham qo'riqchi itni hech qanaqasiga himoyalana olmayotganligi bizni ajablantirdi to'g'risi. Yirtqich bo'ri esa xuddi qo'zichoqqa hujum qilganidek, o'zi xohlagan vaqtida itning xohlagan tomonidan unga hujum qilib, o'zining ovdagi asosiy quroli o'tkir tishlari bilan itning bo'g'zidan olishga muvaffaq bo'ldi. Bunaqangi qahshatlik hujumga qo'riqchi itning uzoq bardoshi yetmaganini o'zingiz ko'rib turibsiz. Ovchi bo'ri esa fursatni boy bermasdan o'ljasini mahkam tishlab ko'zdan g'oyib bo'ldi. Do'stlar, bugun biz sizga qo'yib bergan videolavhalar ko'nglingizni biroz bo'lsa-da xira qilgan bo'lsa, buning uchun biz sizdan uzr so'raymiz. Lekin bu videolavhalarda tasvirlangan holatlar ham yovvoyi tabiatning o'zgartirib bo'lmas shafqatsiz qonunlarining bir qismi ekanligini unutmang. Biz esa shu o'rinda nafaqat yirtqich bo'rilarning hujumidan, balki har qanday balo-qazoyu falokatlardan siz azizlarni yaratganning o'zi asrasin deya keyingi videoroliklargacha xayrlashamiz. Hammaga qiziqda qoling. Bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.